Nega bezovtasan? Tinchlikmi, Emmi? Qandaydir muammo bormi, gapir. Muammo emas, shu VSL masalasidan keyin haliga. Nima bo'ldi VSL masalasidan keyin? Yana iltimoslar boshlandi. Kelayotganlarni keti uzilmayapti, Idris. Men ham unaqa qiling, bunaqa qiling deyapman, lekin o'zim ham nima qilishni bilmay qoldim. Yana boshladik deyapsan, to'g'rimi? VSL masalasidan keyin kelgan-ketgan ko'p bo'ldi. Men ham ularga qo'limdan kelgancha unaqa qiling, bunaqa qiling deb o'rgatdim, lekin keyin nima qilishimni bilmadim. Yana bitta masala bor. Muhim masala. Katta masala. Buni bir o'zim hal qilishim mumkin emas. Hal qilma unda. O'zingga muammo qidiryapsanmi? Aralashmasang bo'ldi, o'zlari tinchib ketadi. Qanday aralashmayman, Idris? Qanday aralashmayman? Odamlar iltimos qilib kelyapti. Boringlar, ishingizdan qolmang deyishim kerakmidi? Endi shunday bo'lishini bilardim sizlar. Hozir o'sha katta masala nima ekan deb umuman qiziqmayapsanmi? Xatiche, choyshablar qayerda? Choyshabni nima qilasan? Men qayerdan bilay? Endi kasal boqishim qolgandi. Yo tavba. Nima bo'lyapti? Menga qara. Seni darding nima, a? Ha? Nima xohlaysan? Shu qiz o'lsinmi? Nima xohlaysan? Yana nima qilasan, a? Akshin o'lsinmi? Shuni xohlaysanmi? Seni o'g'illaring o'ldi-yu. Bu qizni onasi sog'mi? Ha? Yo ukasi, yo otasi tirikmi? Shu bechorani senda nima farqi bor? Ha? Bo'pti, tushundik. Qayg'uing og'ir. Agar kimdadir alamini olmoqchi bo'lsang, mana mendan ol. Eshitdingmi? Men shu yerdamanmi? Mana mendan ol. Qara, meni qizim ham tirik. O'g'lim ham tirik. Erim ham tirik. Ha? Kimgadir o'chakishmoqchi bo'lsang, mana men bilan o'chakish. U qiz seni tengi emas. Menga qara, Xatiche. Qo'y shu qiz bilan o'chakishib, sabrimni toshirma. Bunaqada bo'lmaydi. Bular bir joyda yasholmaydi. Bo'lmaydi. Allohim, o'zing madad ber. Allohim. Yo Rabbim. Boshimga nelar tushganini bilasizlarmi? Menga oson ekanmi? Men aza tutmayman. Boshimga nelar tushganini bilasanmi? Farzandog'ini chekkan biladi deyishadi. Meni kechir. Biroz ortiqcha gapirib yubordim. Selim.
Qaraja, Singiljon yaxshimisan? Nima bo'ldi? Bo'ldi. Hozir boraman. Bo'ldi, tinchlan. Qaraja yaxshimi? Qaraja yaxshi. Lekin aksion yaxshi emas. Hozir ketishim kerak. Oyimga qarab turasizmi? Otam kelganda ularga ham aksion tobi yo'q ekan deb aytding. Faqat xavotirga qo'ymang. Shu yerda boraman. Mayli aytaman. Nima pishiray? خود تیار بگنده خبر قل خمشیره خوب ما؟ Салих? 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 Садиш! Хай, садиш! Нима гап, нега бақиряпсан? Билиб қой, шорвани ковлаб тур демайсан. Қара, қўлларим қавариб кетди. Салих, қозонни қаерга қўйдинг ўзи? Шу ерда. Шошма, шошма, бу ерда. Ол. Салих. Qozon u yerda nima qilyapti, xudo haqqi? Nega tartibimni buzyapsan o'zi? Ha, tartibingni nega buzarkanman? O'zing qozonni shu yerga qo'yibsan, qozon ham oyoq ostida turadimi? Ovqat qilib yeydigan narsang beldan yuqorida bo'ladi. Senga shuni ham o'rgatishim kerakmi? Mayli-ku. U yerdan keyin qanday qilib olaman? Shunday, oyog'ing uchida turasan, qo'lingni cho'zib olasan. Shunaqa oyoq uchida? Yo nima qilasan, aytaymi? Meni chaqirasan, darrov kelaman. Salih, seni ko'tarib turaman. Bo'ldi, bo'ldi, kerak emas. Og'a, og'a. Medet, ey. Ha, medet, ha, medet. Gapir. Og'a, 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 og'a. Alperin, sen chiqishing mumkin. Qush kelibsan, jilason. Seni biroz turtkilashibdi, lekin hammasi o'zing uchunchiligini bilasan, to'g'rimi? O'zim uchunmi? Jilason. Karakuzlar makoniga va mayli xotir kirib chiqadigan bo'lsang, chuqur xolasi sen haqingda nima deb o'ylaydi? Ha?
Rahmat o'g'a, tushundim. Umringizdan baraka toping, rahmat. Arzimaydi. Jilasun. Biz seni shunchalar o'ylayapmiz, qo'riqlayapmiz, qo'llayapmiz u. O'zing bizni o'ylamayapsanmi? Senga bergan ishimizni nima qilding? Yonimda kimgadir qo'ng'iroq qildi. Ammo kimligini bilmayman. Hisob so'rash uchun qo'ng'iroq qildi. Ammo tusholmadi. Keyin esa shartta ketib qoldi. Xo'sh. Kim ekanligini hech kim bilmaydi. Albatta kimdir bor. Buni tushundik. Lekin faqat Yamach og'a biladi. Rembo Jumali. Ammo Jumali bilsa kerak. Yo'q, Jumali og'a ham bilmaydi. Bizga yolg'on gapiryapsan, to'g'rimi? O'sha mishqilardan qo'rqib bizni sotmayapsan. To'g'rimi, Jilasun? Meni bunaqa tashvishlarga vaqtim yo'q. O'zimni tashvishlarim o'zimga yetadi. Nimani ko'rgan bo'lsam, nimani eshitgan bo'lsam, shuni aytayapman. Jilasun, senga buni qil deyapsiz, deyapsan. Xo'p, Jilasun, unda buni qil deyapsiz, deyapsan. Hamma narsaga bitta bahonang bor. Rostdan, barakalla, senga qo'yilman. Hammasiga bitta bahonang bor. Jilasun, qara, biz sen bilan do'st bo'lish ko'rinyapmiz. Agar bizning do'stimiz bo'lsang, seni qo'riqlaymiz, qo'llaymiz, senga qaraymiz. Ammo sen doim shunday og'mashilik payda yurasan. Nishon aniq, nima qilishing kerakligi aniq. Buni bor, hal qil endi, hal qil. Toki do'stlik g'alaba qozonsin. Xo'p bo'ladi og'a, boshqa gapingiz bo'lmasa. Uxlama. Jilasun. 24 soat uxlama. Shu ishimni hal qil. O'z ishingni ham hal qil. Akshinga ham ehtiyot bo'l. Uni juda yoqtirib qoldim. Rostdan ham juda yoqtirib qoldim. Qochirib yuborma. Uni ehtiyot qil. Endi chiq. Senga bir gap aytaymi, qadirdon? Shu bizning ichimizda yarama sotqin borligi haqida o'ylashni o'zi asabimni buzib tashlayapti. Jinni qilay deyapti meni. Menga qolsa hozir qurolni olib, hammasini otib tashlardim. Savatni ichiga bitta chirik olma tushdimi? Undan keyin hammasi kechirsaga yaramaydi. Faqat yo'q qilish kerak. Masum. O'zingni bos. Agar vahima qilsak, xoinni topa olmaymiz. Xoinni topa olmaymiz. Topa olmaymiz. Xavotir olma, axir. Axir qo'shinda bitta buzg'unchi bo'ladi. Biz uning boshini hali kichkinaligida katta bo'lmasdan yanchib tashlaymiz. Xavotir olma. Ey qadirdon. Biz qardoshlarimiz dedik-a. To o'lguncha dedik. To'g'ri aytibsan, Masum. Qardoshlarimiz dedik. Ammo odam xom sut emgan banda ekan. Shuning uchun meni bitta chinakam qardoshim bor. Qara. Uyam bo'lsa shu yerda. Men faqat seni bilaman. Men bu hayotda faqat senga ishonaman. Sen faqat menga ishon. Ha, o'rni kelganda men bu yerdagi qardoshlarimni tanimayman. Qara, o'tgan kuni ularga bir gapni aytibsan. Juda yoqib tushibdi. Nima? Hech birimiz yo'q ekan, cheto bor edi debsan. To'g'ri. Hech biringiz yo'q ekan, men bor edim. Ammo Mahsun, mendan keyin sen bor eding. Yuragingni siqma. Sen qarasan, Mahsun. Men kuzuman. Sen kuzi bo'lsang. Men qaraman. Davro-davron qolgan quruq gaplar. Meni hayron qoldirding, do'stim. Birinchi bo'lib o'zing qo'ng'iroq qilyapsan. Demak, sen ham sog'inyapsan. Seni yaxshi ko'raman. Qoyil, oltin masalasini do'ndirding. Ahvollari tang endi. Xaridor shoshiltiryapti. Bugun kechasi yana urinib ko'rishadi. O'sha odamga o'sha mol. Yana manekenmi? Yo'q. Bu safar o'yinchoq. O'yinchoq. Bilib qo'y. Bu shunday davom etavermaydi. Cheto bilan Mahsun shubhalanib qoldi. Ertami kechmi meni fosh qilishadi. Bu nima ekanligini bilasanmi?
Bir boshqa bir o'lim, Ersoy. O'ylatgan narsangni qaray. Ko'zlarimning nuri. O'sha yerdasan, bilaman. Seni olib ketgani kelaman. Lekin xavf ostida qoldirishni xohlamayman. Shuning uchun o'zing chiqishing kerak. To'lg'oq tutgandek ko'rsatib, kasalxonaga bora olsang, shu kechadan keyin har kecha seni o'sha yerda kutaman. Kelishdiga. Yanga. Xushvaqt bo'ling. Siz ham xush kelibsiz. Tinchlikmi? Sumkalar nega? Akshinniki. Akshinniki. Yanga, bo'ladigan ish bor. Shoshma, avval meni eshit. Qaraja menga hammasini aytdi. Bizni biroz yolg'iz qoldirasizlarmi? Yanga. Yanga nima? Nima yanga? Nima deysan? Nima deysan, a? O'zim hal qilaman deysanmi? O'zimga havola deysanmi? Nima deysan? Bilib qo'y, senga hech qanday e'tirozim yo'q, xo'pmi? Qo'lingdan kelgan hamma ishni qilyapsan, ko'rib turibman. Akshinni hammadan ortiq ko'rasan, bilaman, himoya qilishga urinyapsan, lekin lekini yo'q, yanga. Ha, to'g'ri. Akshin meni xotinim va yonimda qoladi. Bu masala shu bilan yopiladi. Unda o'yinchi? Nima qilay, yanga, o'zingiz ayting. Bittasi xotinim, boshqasi oyim. Qay biridan voz kechay? Ikkovidan ham voz kechma. Ammo yonma-yon yashashga majburlima. Yordamga muhtoj faqat Akshin emas. Oying ham yordamga muhtoj, e'tiborga zor. Bo'lmayapti axir, birga yashay olishmayapti, ko'rib turibsan-ku. Bo'lmaydi. Akshinni tashlab qo'ya olmayman. Seni Akshindan ayrilolmaydi deb o'lib ketishiga beparvo qarab turamizmi? Hech ham o'ylamayapsanmi? Har doim yonida bo'la olasanmi? Masalan, hozir qayerdan kelyapsan? Ertaga qayoqqa ketasan? Yana bir marta joniga qasd qilganda qayerda bo'lasan? Akshin meni yonimda bo'ladi. Unga o'zim qarayman. Sen ham xohlaganda kelib yonida qolasan. Ammo tuzalib ketmaguncha men bilan qoladi. Bunga to'sqinlik qilishga urinma. Xo'pmi? Xudbiyliging tufayli uvol bo'lishiga yo'l qo'ymayman. Kerakmas. Qaraja ketyapmiz. Kerakmas. Thank you.
Endi nima bo'ladi sena? Sena biz shuncha jarohat bilan qanday kurashamiz? Juda ko'p. Yengib o'tadi. Bilaman, ishonaman. Ammo biz ham unga yordam berishimiz kerak. Doktor topamiz. Maslahatlashamiz. Nima qilish kerakligini bilamiz. Xo'pmi? Bo'pti.
topaman. Nima kerak bo'lsa qilaman. Ammo bu kechani xotirjam o'tkazaylik. Dam olaylik. U ham dam olsin, o'ziga kelsin. Ertaga boramiz. Keyin Akshin qanchadir payt shu yerda qolsa bo'ladimi? Otamlar uni bu ahvolda ko'rmasin. Haq eding. Haqsan. Haq eding. Hamma narsadan avval oilamni o'ylashim kerak edi. Oila hamma narsa. Men ulgurmayapman. Ulgura olmayapman. Sen ayt, biz qilamiz. Xo'pmi? Meni tashlab ketma, iltimos, meni tashlab ketma. Aslo. Shu yerdaman. Sena qayerda? Akshinni tobi qochibdi. Lekin endi yaxshi ekan, uni yoniga ketdi. Qizimga nima qilibdi? Nega tobi qochadi? Nimadir demadimi? Yo'q, aytmadi. Yaxshi ekan. Sena ovqat pishirib ketgan. Ozroq solib beraymi? Yo'q, yo'q, kerakmas. Gaplasha oldingizmi? Gaplashdingizmi deysanmi? Qani qiziga gaplashay. U gapirdi. Men esa tingladim. Bir og'iz so'z aytolmadim. Men qayerda ekanligini bilaman. Xohlasangiz. Alo, Medet. Kelgan ketgan bormi? Yo'q, og'a, yo'q. Hozircha hech kim yo'q. Yaxshi, mayli. Nimadir bo'lsa darroq qo'ng'iroq qil. Yo'q, shoshma, qo'ng'iroq qilma. Xabar jo'nat, xo'pmi? Hozir uyga ketyapman. Xo'p, og'a. Xo'p, xo'p. Yaxshiman, yaxshiman. Rostdan yaxshimisiz? Yaxshiman, yaxshiman. Hech gap yo'q. Mayli, siz boravering. Ovora bo'lmang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Boshqalar qayerda? Qayerdaliklarni men qayerdan bilay? Ana, sinf rahbari ham keldi. So'rab ko'rchi, bugun kimni tug'ilgan kuniga borar ekanmiz? Tug'ilgan kunga emas, bosqinga boramiz. Bir xil narsa, bolakay. Og'a kerak emas. U sizam jonim hiqildog'imda. Nima bo'ldi o'zi? Keyin, keyin. Shu ishni hal qilaylik. Qani, ketdik. Medet qayerda? Ichkaridami? Yo'q. Medet bugun bora olmaydi. Shundoq ham o'pkasi qattiq shamollab qolgan. O'zimiz hal qilamiz. Bo'pti.
Siz odamlaringizga qo'ng'iroq qiling, og'a. Bo'pti. Qo'ng'iroq qilishga qilaman-u. Qanaqa ish? Biz ularni oltinlarini yo'q qildik-ku. Endi yangisini tayyorlab topshirishar ekan. Xaridor kutib olgan, juda tang ahvolda qolishgan. Ovora bo'lishadi. O'sha oltinlar ham meniki bo'ladi. Mayli, men pastda bo'laman, sizlarni kutaman. Oy. Ketdik. Xo'p, hozir. Ma'sum, sen qayoqqa? Bu imkonni elga sovura olmaymiz, qadirdon. O'zim ham boraman. Yo'q, bo'lmaydi, sen bora olmaysan. Shuncha odam ketyapti, Ma'sum. Endi malol kelmasa, o'zlarini himoya qilishni o'rganishsin. Men boraman. Nima bo'pti? Qilmagan ishimmi? Sizlar rostdan ham meni hisobdan chiqarib qo'ygansizlar. Kerak bo'lsa, sizlarni ham, molni ham, bolalarni ham o'zim himoya qilaman. Ko'nglingiz to'q bo'lsa. Qoyil Ersoy. Bo'pti. O'tiraverib zerikkaning aniq. Lekin qara, bu foyda berdi. Doim shunday bo'l, qardosh. Ersoy, o'zingga ehtiyot bo'l. Xavotir olmanglar, ish bitishi bilan ham xabar qilaman. Bolalar chiqdimi? Tashqarida. Yaxshi, men ham chiqyapman. Qara, g'ashiga tegyapsan deganding. Mana senga natijasi. O'zga kelibdi, foyda qilganga o'xshaydi. Albatta. Shu yetmay turganda. Qimshira. Lol. Marhamat afandim. Hoy, qanaqa afandim? O'g'lim bir soatdan beri bitta muzni kutyapman. Bu nima sabab? Tur ketamiz. Eplasang ishlaginda. Iltimos, tinchlaning. Bor ishingni qil. Meliha, nima bo'lyapti? Ha? Qayoqqa ketyapsan? Nima qilardim? Sen qilishing kerak bo'lgan ishni qilyapman. Idris ko'chavali nima qilsa shuni qilyapman. Nima bo'ldi senga? Nima bo'ldi? Endi men bilgan odam emassan. To'g'ri, yutqazding. Bundan avval ham yutqazganding, Idris. Ammo bo'yin egmading, to'g'rimi? Yo, egdingmi? Men bilmaymanmi? Nima bo'ldi senga? Bo'ldi. Og'a kelishdi. Mə
Nima bo'lyapti? Yamach. Men siz hal qilsang bo'ladimi? Hal qilaman, o'zing qayoqqa? Qandosh. Bir o'zim hal qilishim kerak bo'lgan masala bor. Men siz hal qila olasanmi? Bo'pti. Menga qara. Ehtiyot bo'linglar. O'zingga. Ehtiyot bo'laman. Tinchlikmi qayoqqa ketyapti? Tushunmadim. Qaytganda o'zingiz so'rarsiz. Haydang. Og'a, bu yoqdan ketishdi 3 kishi. Ikkitasi yangamning yonida edi. Bittasi haydovchi mashinada qoldi. Yanga, yaxshimidi? Yaxshi edi, og'a, xudoga shukr. Endi shu yerda qoyloqchilik qilib meni kut, xo'pmi? Og'a, men ham boray. Madad. Nima desam shuni qilasan. Shu yerda kutasan. Xo'p, og'a, xo'p. Shu o'pkanga ham ayt, ko'p yo'taltirmasin, tuzalsin. Meni aqldan ozdirmasin. Olib kel. Sen ham ko'rmasdan molni topshirmaymiz. Ersoy shunaqa dedi deysan. Xo'p, Ersoy. Tortishimiz kerak, og'a. Bolaga ularning e'tiborini allaqachon tortib bo'lding. Qo'y, ozroq o'zingiz bo'linglar, ey. Bu chirkin g'arb madaniyatini, g'arbga taqlidni qo'yib o'zingizga bek bo'ling. O'zingizga qayting. Aloqasi bor-a.